Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta Namangandamiz. Ko'pchilik talabiga binoan, ya'ni Fura avtomobillaridan iloji boricha syomka qilishga harakat qilyapmiz. Fura avtomobili 2016-ga 15, 16-ga 17 ma'lum furalari Volvo, xullas shunga o'xshagan furalardan syomka qildik. Isuzu so'raganlarga ham Isuzular bor. Ya'ni undan tashqari Zil so'ragan akalarimiz bor, Vayenni Zillar bor. Ulardan ham syomka qilganmiz. Video bo'lsa like bosib, kanalga birinchi o'rinda obuna olib qo'yinglar. Like bosib bo'lsalaring bo'ldi. Videolarimiz boshladik. Mana hurmatli obunachilar, fura so'raganlarga albatta Namanganda yo'lidagi furalar deb. Bu yer Chortoq yo'li. Albatta bir boshdan ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta fura bor. Volvo, Iman, xullas shular haqida sizlarga ma'lumot berib o'tib ketamiz. Mana hech jilti yangi emas-ku, endi chiqib yaxshi holatda turgan furalar. Yili nechchi buni? Yili. Bu 2016, Persep 15. 2016'ga 15 Persep. Euro 6. Euro 6. Hurmatli obunachilar, Tentovka mana bemalol tanishtirib o'tamiz. Albatta, mana balon holatlari yangi. Yangi balonlar qo'yib qo'yilgan. Hozir bir boshdan tablosigacha sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Mashinamiz hozir o'tadi. O'tiramiz bemalol. Bemalol buni pastga tepaga qilib regulovka qilsangiz ham bo'ladi. Mana tablosi 590 3000 yurgan ekan. Bu yoqda 275 000. Mana xullas monitorlari, mana bunga o'xshagan apparaturalari bor, konditsionerlari bor, ikki qatorli spalni, mana ikki qatorli spalni, mana man minaman deganlarga mana tayyor furalar, o'rtoqlar, tepalarda lyuklari bor, mana radar. Bu yerda bemalol ya'ni gaplashib ketsangiz ham bo'ladi. Mana bu narsalari, xullas bemalol hamma narsasi bor. Endi kompyuter, albatta buni bilasizlar, elektropaketlar. Iloji boricha tanishtirishga harakat qilyapman. O'zim toshni hamma ma'lumotini bilmayman, o'shaning uchun ko'rgan narsamda aytib o'tib ketyapman mana. Mana shu narsa eng zerikarli narsa, o'rtoqlar, bilasizlar, radar qo'yib olganlarga raza tut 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 qildi mana shu. Radar ham yaxshi. Ha, mana tablolari. Yurganini ham ko'rishlaring mumkin. Mashina juda ham yumshoq, o'zingizni kilangizga moslab qo'ysangiz bo'ladi. Mana xaladeniklari bor undan tashqari. Ikki qatorli spalni, ikki kishi bemalol yukni yetkazib borganingizdan keyin dam olishingiz mumkin mana. Tenti ham yangi mana. Fura minaman deganlarga albatta ishqovozi borlarga mana fura avtomobili. Bosaverasiz 40 tonnami, 30 tonnami, 20 tonnami bosaverasiz. Ketaveradi, olib ketaveradi. Mana. Barchamiz uchun kerak bo'ladigan temir darvozalardan ko'rsatishda davom etamiz. Xohlagan turdagi, xohlagan razmerdagi darvozalarni yasab beriladi. 21. asr talabiga to'liq javob beradigan darvozalarimiz, eng sifatli va eng hamyonboblari. Arzonidan ham yasab beriladi, qimmatidan ham yasab beriladi. Sizlarni zakasingizga binoan O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish dastavkalari bepul. Undan tashqari 5ta davlatga ham dastavka qilib berish ichida. Albatta Afsona TV'dan chiqdik desalaring, siktalarini qilib beradi. Pastdagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Telegram, WhatsApp, Imo bo'yicha ham bor. Albatta oldindan to'lov 3dan 1ini to'lasangiz bo'ldi. Ravasi ham radnoy holatda, sepilmagan kraska umuman. Yo'q. Toza, qani bitta oching-chi. Oho, bu nechi metr o'zi? Nechi metr bo'ladi? 12 metr. 12 metr. Yo, 14 metrmi?
O'ta uzun. Agar buni olib turib Rossiyaga yuqib borsangizmi, maza qilasiz-da, mana tayyor tepalarini ko'rasizlar, shturka yig'ishtiriladi. Bemalol ikki tarafi ham ochilaveradi. Mana bu tarafi ham xolasangiz, bu tarafi ham ochilaveradi. Xullas yukni bosib Rossiyaga qatnashganlar biladi, qatnayib turganlar bu avtomobil qanaqaligini. Vaqtida harakat qilib, vaqtida ishini qilsangiz, vaqtida shu remontini qilsangiz, mashina umringiz oxirigacha yetadi bu avtomobillar. Mana Euro 6. Bularga bilasizlar, rastamoshka haqida ham ma'lumot berganman. Euro 6 lar, Yevropa, ya'ni Euro 6. Bemalol rastamoshkasi unaqa baland emas. Rastamoshkadan o'tgan avtomobil bular hammasi. Mashinamiz o'tib turibdi. Betta kalit to'xtaydi. Hozir buning narxini bilamiz. Nech pul ekan? Narx qancha buni? 75 ming prinsip bilan. Persepi bilan. Hech qayerga tegilmagan, shu holatda. Ha. Endi buni rasxodini bilmaysiz, siz sotuvchida, to'g'rimi? Nechta rasxod bo'lsin? Bilmaysiz. 75 ming dollar so'rayapti o'rtoqlar, kami bor albatta. Nimalari bor endi? Bankmi, variantmi? A, variantga ham, bankga ham kelishaveramiz, ha? Kelishilgan holatda. Naqd pulga ham sotiladi, hurmatli obunachilar, mana aloqaga chiqinglar. Kelisalaring bo'ladigan mana. Ya'ni variantga nimasi? Retardalari bor albatta. Xullas qo'ng'iroq qilsa qaysi nomerga chiqsin? Bilamiz, ko'rsatib o'ting, bitta 97. 97 lik? 626. 462. 42 42 chiqish uradi. 633. 42 42 ham chiqish uradi. Buning yili necha? 2015 ga 2015 ga Persep 16 mi? Naborot ekan da bu, ha? 2015 galavasi Persep 16 ekan. O'chirib ko'ring. Bu ham o'tib turibdi. Bu 15, narigisi 16 ekan mana. Bu ham xuddi o'shanday bir xil ikkovi. Tepalarda yuklari bor-da. Yem o'tib turibdi, o'tagan holatda turibdi mana. Albatta qiziqarli aloqaga chiqib ko'rasizlar. Buni ham balon holatlar. Bu nech foiz balonlar aka? 60-70 foizda na balonlari. Mana. Iko ham bir xil. Rangida farqi bor xolos. Yilida farqi bor xolos. Fura ishqbozlari bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishlari mumkin, kelib, minib, yoqqanini tanlab olishingiz mumkin mana. Bu yerda serob. Mana. Xohlaganingizni tanlashingiz mumkin. Orqasini ham ko'rasizmi? Aha. Buni ham orqasi. Bu jicha pastroq shekillar, nariga qara. Mega bu. Megasi. Bu ko'proq yuk olamanmi bu mega? 105 kubalik. Ha, 105 kubalik. Bu jicha ko'proq yuk oladi. Buni ham hamma taraf ochiladi, tepasi yo, yonlari yo, hamma yoq ochiladi mana. Tentovka albatta bu ham. Tepasi shturka, doskalar olsangiz, yoni ochilib, bemalol yukingizni yuklasangiz bo'ladi. Nechta tonna oladi maksimalni? 30 tonna? 30 tonna 40 tonna yuk olaveradi mana. Qiziqarlar bunga ham qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hamma ramalari ham sepilmagan ekan ramasi ham. Minarmonlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Furan ishqbozlari bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Bu nechta pul so'rayapsiz?
Bu 70 bin, nargiz 75 bin. Naqd pul ham kelishib o'ramiz. Har qanday o'yin orasizlar ekanda, ha? Qarang. Persetni o'zi kerak bo'lsa, persetni o'zini ham sotib o'ramiz. Persetni o'zini qanchaga sotamiz? Kelishamiz-ku. Kelishib o'ramiz, ha? Ha, unda 20 3026 shunaqa atrofida bo'lan, persetga. Shunaqa atrofida kelishib o'radi. Ikkoga bitta nomer. Hozir buni oldinda odamga rasvod qilmaydi umuman, ha? Faqat minada xolos, xudo xolasa. Bo'ldi. Yana bitta nomer bor. 90lik 214-002-002 raqamiga, ya'ni mana bu tepadagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Xohlasalaring boshqachalardan ham topib berishaveradi. Kelinglar, ko'ringlar, minib ko'ringlar. Yoqsa like bosib, kanalga obuna olib qo'ysizlar. Kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Isuzu minaman deganlarga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu avtomobili refi bor tepada, xaladenliklisi. Ishlaydi xaladenlik motori. 121 tallik. Prostoy motorda, to'g'rimi? Senji bas. Yo, senji emas. Senji bas. 121 tallik motorda. Bu radnoymi bu? Yo, avtobusda yasalgan. Yo, bu radnoy. Radnoy, ha? Radnoy Isuzu mana. Ana holatlari. Balon holatlari necha foiz bu aka balonlari? Balonlari. Qulibmi bu? Qulib ekan. Dizelda, ha? Mashinamiz dizelda hozir mana. Gaz pozonlamagan, motor ochilmagan. Ha, motor ochilmagan, gaz ham o'rnalmagan, faqat dizelda yurgan Isuzu avtomobili. Tayyor 2015 xaladeniki bor. Xaladenik bo'lgandan keyin mana ko'rasizlar, dvoynoy bo'ladi mana eshiklari ham. Mana muzdek turib ichkarisi, ikkita chirog'i bor, u yoqda bu yoqda. Xaladenning u tarafda bemalol yukingizni Toshkentga ham qayerga bo'lsa olib ketsangiz bo'ladi. Xaladenningni ishlatib olib. Ishlaydi xaladenninglari mana. Ikkita zapas, bitta zapaska baloni ham turibdi tagida. Xohlasalaring. Minaman deganlarga minarmon akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Isuzu minaman deganlar. Ochiq ochiq. Ochiq bu taraf. Bu yurgani qancha endi aka? 277.000. 277.000 yurgan. Mana o'zini sidinalari, ya'ni chexoli ham o'ziniki. Hamma yo'q radnoy holatida. O, reftiki ekan, magnitofon yo'q. Mana ko'rinishlari. 5 tonna bemalol dokumentalni yuk olaradi aka. Bombekdi. Ha. Motorni ko'rsatasiz, ha? Bu motor holati. Motor umman qilinmagan ekan mana. Tegilmagan hali motor o'chirilmagan. Umuman udari yo'q, kaltagi yo'q mashinamiz. Mana butun mashina. Chaklari ham butun. Xo'p, qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Hozir narxini bilamiz. Endi toza mashina ekan. Narx qancha endi buning? Narxi? 35.000 kelishib. 35.000 dollar. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Ishonarli mashina. Telefon nomerimiz? O'sha 97.000. Ha, o'sha furlarga yetirgan nomerga chiqaveradi-da bunga ham, ha? Bo'ldi. Xo'p. Bunda ham barterga bor. Bor. Yetmagan kutib beramiz. Xo'p, mana bu yerda zil turib o'rtoqlar. Ya'ni voyenniy zillardan ham bor. Tayyor. 97 yılda ishlab chiqarilgan. Yangi balonlar qo'yib qo'yilgan. Nechtali bu motor? 30 ta, 31 talik. Motorlari qilingan, ha? Kirilganmi bu? Yo'q. Nima deysiz? Aksiondan yutilgan. Ha, aksiondan yutilgan mashina bu, ha? Bu motor holati, mashina yurib turibdi.
Rasul kimdi? Ha, qayta jihoziga chaqib qo'yilgan, ha? Gaz berib sotdi. Samasi bor, uzoqdirma. Uni nimasi qani qolgani? Yo, mashina holatda. O'g'a odam qildi o'g'a. Ha, ya'ni Samasi bor qolaveradi bemalol o'zi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Mana ichki taglari bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Ramasi butun, resor qo'shtirilgan, qayta jihozi bo'lgan. Samasi bor qolsangiz bo'ldi. Mana bort qo'yib zapaska balon bor albatta. Endi zildi tagini ko'raman deganlarga, ramasini ko'raman deganlarga mana tayyor ramasi. Albatta vayenni zillar, polvon mos. Xullas mana shunaqa. Necha pul bu endi aka? 6000 kelishtirib beramiz. 6000 dollar so'rayapsiz. Kelishtirib beramiz, ha? O, probeg o'zinikimi? Ha. 641 ming yurgan. Ha. 641 ming yurgan. Probeggacha ishlaydi ekan mashinamiz. Ozgina mehr beramiz, ya'ni saloniga lilnim qilib olsak, qolgan joyi chiki bo'ladi, o'rtoqlar. Bemalol. Ha, 64146 kilometr yurgan ekan o'rtoqlar. 6000 dollar so'rayapti, kami bor. Aloqaga chiqinglar. Buni ham kelishtirib beradi, qiziq bo'lsa. Yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lsalaring bo'ldi. Xo'p o'rtoqlar, hammaga rahmat.